Hurmatli obunachilar, Media brendidan bizga anaqa pilisos kelgan, katta ob'yomli pilisos. Bu nima tarafdan zo'r? Motor taraflama ham zo'r chiqqan. Ko'proq o'ziga axlat sig'dira oladi. Meni o'zimga eng ishfoylatimga eng yoqtirgan pilisosim mana shu bo'ladi. Media brendiga tegishli. Joni toshdan desa ham bo'ladi buni bo'yiga. Вообще zo'r chiqqanda. Motori ham, ob'yomi ham tez qizib ketmaydi, ham sig'imi juda ham kuchli, ham chidami ham qolgan pilisoslarga nisbatan kuchliroq chiqqan. Endi agar kimda kim pilisos olaman deb yurgan bo'lsa, maslahatim mana shu katta ob'yomli pilisoslardan olganlaring ma'qulroq. Chunki buni o'ziga yarasha qulayliklari ko'proq.